Assalomu alaykum. Barcha temir yo'lchilarni bayram bilan tabriklayman. Temir izlar ustida nechta taqdir bitilar. Sizning halol mehnatingiz bilan yurtga nur kelar. Tong otmasdan yo'lga chiqib xizmat qilgan insonlar, siz tufayli manziliga sog'-omon yetar yo'lovchilar. Qahraton qish jazirama yomg'ir sizni qaytarmas. Vijdoningiz oldida hech bir sinov bo'y bermas. Erkagi ham, ayoli ham bir safda yelkadosh. Yurt tinchligi yo'lida doim sobit, doim bardosh. Ko'pchilik uyqusida siz uyg'oq tun o'tkazasiz. O'z baxtingizdan kechib el baxtiga yo'l ochasiz. Qo'lingizdagi ter tomchisi rizqning eng pok izidir. Har qadamingiz vatanning ertangi umididir. Ba'zan hech kim bilmaydi yurakdagi og'riqni. Kulib xizmat qilasiz, yashirib har bir issiqni. Farzand kutar uyida ona duo qo'l ochar. Siz esa temir yo'lda burchni avval deb yashar. Ey temir yo'l fidoyisi, boshingiz doim baland bo'lsin. Halol mehnat oldida bosh egar hatto zamon ham. Bayramingiz muborak, aziz mehnat qahramonlari. Alloh asrasin sizni, jannat bo'lsin mukofot. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayramingiz bilan barcha temir yo'lchilar.